Assalomu alaykum hammaga, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Va alaykum assalom. Xo'rmang, men qarang, sizni parkingizdan mendan 375 ming pul yechib olgan. Mana shunaqa savollar bor-ku, juda qiynayapti, eshitdingman, ha? Hozir sizdan yechibdi, boshqa qilibdi. Bitta siz emas, hammadan yechgan. O'shaning uchun men mana shu videoni qilyapman hozir. Men hozir hammasini tushuntirib beraman. Noto'g'ri bo'lsa, aytsangiz, men sizga yonimdan to'lab beraman. 5 barobar qilib. Bo'ldi. Men aka qarang, to'xtang, tushundim. Men tushundim, aka-ukalar, endi Akmal akam polni batafsil nalog haqida, ya'ni sizlarni qiynayotgan mavzu haqida to'liq tushuntirib beradilar. To'liq tushuntirib bering aka. Tushuntirib beraman, siz shu yerda turasiz. Siz haydovchi sifatida shu yerda. Haydovchi sifatida. Xo'p, qaranglar aka-ukalar, hozirgi kunda nalog mendan qarz qildi, boshqa qildi deb haydovchilarda global muammo bo'lyapti. Nima desam bo'ladi? Sabab e'tiroz o'rinli. Nimasi o'rinli? Shu paytgacha mana men ishlashni boshlayapman, 4% dan mendan nalog yechib kelyapti-yu, nimaga yana qarzga tiqdi meni degan savol sizda ham bor. Hammada bor. Hammada bor. Ana endi qarang, mana bunaqa. Bu yerda xato deylik nalogoviy sistemasida bo'lyapti. Haydovchilar 1198 ga telefon qilsa, men buni Instagramga ham qo'yganman, ularning javobini voleybol qilishligi. Keyin menga yana telefon qilib, "Aka, buni bekor qo'yibsiz, u yoq bu yoq tuda-suda" deydi. Men aytdim, "Haq narsani men qo'yaman, любой joyda gaplashaveraman" dedim. Ular ham aytibdi. Taksopark bizga tepganning hisobiga biz ularga tepamiz deyapti. Aka-ukalar, hozirgi kunda mana ko'rdinglar, nalogoviyga bordim, boshqa yoqqa bordim. Hisobot berish, meni gapimga javob berish 0. Javob gapimga 0. Hech qaysi javob bera olmayapti to'lig'ini. Javob bergisi kelmayapti. Ochiq gap, javob bergisi kelmayapti. Meni o'zimda, yo'q, ularda tushuncha yo'q. Tushuncha yo'q bu to'g'risida, tushunasizmi? Men o'zim bo'yimcha, men ham sizlar bilan birga ishlayman-ku, ko'rasiz, taksi qilaman. Meni ham 10-oyda qarzga tiqqanida, men shu bo'yicha rayonlarga bormaganman. Men soliq qo'mitasiga borganman. Primoy qo'mitaga borganman. O'sha yerda savolimga javob olganman. Primoy qo'mitani o'zida. Tushunasizmi? Endi bu narsa nima desa bo'ladi? Qo'mitaga borgandan keyin menga hamma narsani ko'rsatib bergan, yoritib bergan. O'shani men tushunib yetganman, o'zi bo'ldi bilaman. Bu narsani prosta uli xalqqa chiqarib yetkazib bermayapti. Mana men o'sha narsani tushuntirib beraman aka. Qarang. Deylik, yanvar oyidan boshlab siz ishlab kelyapsiz. Farqi yo'q aka. Siz Millenniumda ishlayapsizmi? Men sizni bilaman-da. Millenniumda ishlaysiz siz, My Taxi'da ishlaysiz, Uklonda ishlaysiz, Yandexda ishlaysiz. Sizniki kokteyl bo'lib yotibdi. Sizni tushunchangiz bor. Men Yandexda ishlayapman-ku, faqat Yandexdan olyapti, Yandexdagi dohodingizni hisoblayapsiz siz. Shunaqa. Menda 100 million bo'lmadi deydi o'z. Tushunasizmi? Men ham borib shu narsani aytganman, chunki men ham Millenniumda ishlaganman, My Taxi'da ishlaganman, Yandexda ishlaganman. O'shani hammasini qo'shing siz. Tushunasizmi? O'sha narsani qo'shganingizda siz qo'lingizga tushgan pulni hisoblamang. Agregatda ko'rsatilgan klient 100 ming berdi-ku, undan nalog chiqarib tashalganda sizga 80 ming qolyapti. Siz o'shani hisoblamay ekansiz. Siz o'sha 100 mingni hisoblar ekansiz. O'sha narsa chiqargan. Mana yanvar oyidan beri ishlayapsiz. Deylik, sentyabrning 2-sanasida sizniki 100 millionga o'tdi. Sizdan 4% dan nalog yechish kerak. Bu yerda nima bo'lyapti? Nalogoviy Yandexga xat qilib chiqyapti. Murodniki 100 milliondan o'tdi deyapti, bundan 4% dan nalog yechib ber deyapti. Yandex uni qog'oz bilan sirazu sizdan olib yechib bermaydi. Orada vaqt kerak bo'ladi. Chunki siz sizdan yechishni boshlasa, siz jalba qilishingiz mumkin, meniki 100 million bo'lmagan deb. Siz sudga berishingiz mumkin Yandexni. Sudga berganingizda ham yutqazasiz. Sababi ular o'sha hujjatni ko'rib chiqib, qonuniy bo'lgandan keyin sizdan yechishni boshlaydi. Siz agar mabodo ularni nohaq sudga beradigan bo'lsangiz, ya'ni mendan nohaq olyapti deb ular keltirib berishi uchun ularda asos bo'ladiki, o'sha asosga asosan sizdan yechishni boshlaydi. Sizniki 2-sentyabrda deylik 100 millionga o'tgan bo'lsa, mana shu integratsiya hozir любой bitta davlat tashkilotiga borib ariza topshiring, joyida xalq qilib beradimi? Yo'q, 15 kun ish kunida, 10 kun ish kunida deydi, to'g'rimi? 20 kun o'tib ketadi, shunaqa bo'ladi. Mana 25 kun integratsiyaga masalan ketdi-da, sizni akkauntingizda 1-oktyabrdan boshlab 4% dan nalog yechishni boshladi. Har bitta buyurtmangizdan. E'tibor bering. Sizni 100 millioningiz 2-sentyabrda bo'ldi. Sizdan yechishni boshlayapti akkauntingizdan. 4% dan 1-oktyabrda. Orada bir oy vaqt o'tadi. Orada bir oy vaqt o'tadi. Masalan, oktyabr oyida sizni 1-oktyabrdan yechishni boshlayapti-da, oktyabr oxirida nalog Yandex sizni dohodingizni, nalogingizni olib turib, nalogoviyga jo'natyapti. Mana Murodda nalogi bu 4% dan salla qo'ygan deyapti. Ular buni olib turib sistemaga tiqqan paytda Murod qip-qizil bo'lib chiqadi. Tushundingizmi? Qarzdor. Ular bu narsani ko'taradi, nimaga qarzdor deb. Ko'targan paytda Murod
2-sentyabr kuni 100 millionga o'tdi. Biz zaявka berdik. Integratsiya bo'lgandan keyin 1-oktyabrdan boshlab nalog yechilishi boshladi. Lekin Murod 2-oktyabrdan 2-sentyabrdan 1-oktyabrgacha jim o'tirgani yo'q. Uni bola chaqasi bor. Ishladi u deyapti. Integratsiya bo'ldi, nalog yechishi 110 million bo'lganda deyapti. Mayli 100 millioniga bizning e'tirozimiz yo'q, qonun bor deyapti. 100 millionni olib tashlaysan deyapti. Men bu 10 million bor-ku deyapti. Mana shu 10 millionni 4% nalogi 400 ming so'm bo'ladi deyapti. Ana o'sha 400 ming so'mni undirib berasan Muroddan deyapti. Ana o'sha paytda keyin Yandex Murodda akkauntiga kiryapti. Murod taksi nomer 001 da ekan deyapti. Nech puli bor? 100 ming so'm puli bor. Lekin 400 ming so'm qarzi bor. Sizni balansingizdan 100 ming so'mni yechyapti-da, 300 ming so'm minus qilyapti. Mani firmamni pulidan u. Siz buni to'lab berishingiz kerak. Bu siz ishlagan nalog bu. Tushunyapsizmi? Lekin men shu narsani men tushuntirib berishim kerak emas. Nalog chiqib tushuntirib berish kerak xalqqa, voditellarga. Chunki voditellar nalog to'layapti. Mana voditellarda ko'pchilikda nima tushuncha noto'g'ri bo'lyapti desangiz, men shu paytgacha to'lab kelyapman-ku, mendan yana nimaga oldi deyapti. Kechiktirilgan nalog. Bu kechiktirilgan nalog. Mana siz bu joyda masalan ishlab firmangiz bo'ladigan bo'lsa, sizda ham kechiktirilgan nalog chiqadi. Uni to'lashga majbursiz. To'g'ri. Xohlasangiz, xohlamasangiz. Endi masalan, deylik 1-yanvardan 31-dekabrgacha ishladingiz. Siz o'zingiz akkauntingizga kiring, qo'mitaga boring, menga qog'oz chiqarib berding. Qog'oz chiqarib beradi sizga. 1-yanvardan boshlab 31-dekabrgacha Murod deydi 150 million ishladi deydi. O'shani 100 millionini olib tashlaysan deydi. 50 millionga 4% dan nalog nech pul bo'ladi? 2 million so'm bo'ladimi? 2 million so'm nalog to'lagan Murod deydi. Endi siz o'zingiz akkauntingizga kirib, sizni qarzga tiqqanlari, boshqa balobatlarni hammasini hisoblab chiqadigan bo'lsangiz, sizdan 2 million olgan bo'ladi. Undan kam ham ko'p ham olmagan bo'ladi. Endi bu bir xil joyda hozir men ko'ryapman ijtimoiy tarmoqda chiqarishyapti video. Men ham chiqardim. Lekin Yandex demadim. Yo'q, emas, sizniki boshqa. Men ko'rgan video mana aytayapti. Yandex meni 2 millionga qarzga tiqdi deyapti. Vaholanki, o'sha 2 million qarzga tiqdi degan akkauntni ko'taradigan bo'lsangiz, o'tgan oy xatolik bilan налоговый tomonidan bundan перерасчет bo'lgan ekan deb turib, balansiga 1 million tashab berilgan. Adashib tashalgan. Adashib tashalgan. Hozir oy yopildi, sistemani bundoq ko'rdi, adashib tashalgan ekan. O'zi aslida yechish kerak bo'lgan. O'sha adashib tashlaganni yechganda, yechish kerak bo'lganini yechgin degandan keyin 2 million bo'lyapti-da, ular video qilib chiqishyapti keyin, tushundingizmi? Bitta savol. O'tgan oy unga 1 million tashab berildi-ku, to'g'rimi? Nega o'sha paytda video qilmadi? Menga 1 million tashab berildi deb. Qarsiga chalib. Tushunyapsizmi? Da, ularni ham tushunsa bo'ladi, lekin bu qarzga tiqib ketilayotgan narsalar hammasi bekordan bekorga emas. Sudga bersa ham, boshqa qilsa ham o'sha qarzdorlik kelib chiqadi. Men masalan voditellar bilan gaplashaman, boshqa qilaman, mana shu narsani bitta-bitta tushuntirib beryapman. Voditel bundoq qilib hisob-kitob qilyapti, bo'ldi, aka tushundim men. Haqiqatan u meniki deyapti. Lekin o'shalarning orasida qilib jidini yoqib oladiganlar ham kam emas, uchrab turadi. Tushuntirib bersam, men uyda mana bu taksi parkka o'tsam qarzdorlik yo'q-u, bunga o'tsam qarzdorlik yo'q-u. Mana shunaqa narsa-da, tushunasizmi? Masalan, siz qayerda ishlashingizdan qat'iy nazar, bugun mana taksi parkimga o'tgan bo'lsangiz, ikkita zakaz bajardingiz, siz o'zi registratsiyada mandasiz ishlayotgan. Oxirgi ish baribir sizda bo'lgan. Manda bo'lgan. O'shani hisobiga naryoqda ishlaganlaringizni hammasi qarzdorligi manda turadi. Tushunasizmi? Chunki siz manda ishlayapsiz. Bu narsani ko'pchilik tushunmayapti. Bu narsani Instagramga qo'ya olmayman men. Videosi uzun, o'shaning uchun majbur bo'ldim. Mana endi sizga savol. Mani parkimda haqqoniy qarzga kiribsizmi yo nohaqmi? Endi aka bitta narsa bor. Men sizni parkingizda shuni qarzga kirganimda video qildim. Yandex demadim, налоговый dedim. Ya'ni nalog menga qo'yibdi, shuncha qarzdorlik tiqibdi dedim. Endi sirazi joyida men ishlashim uchun va o'zimni qarzdorligimni bilgan holatda o'sha qarzni to'layordim. Chunki bu bilaman nalog qo'ygan bu narsani va qarzdorlikni baribir undirmasdan qo'ymaydi. Shunaqa. Misol uchun sizni parkingizga qo'ygan bo'lsa ham, agar men sizni parkingizdan chiqib ketib, bu nalogdan qochmoqchi bo'lsam, sizni bo'yingizga tushib qoladi. Ya'ni men sizni haqqingizni yegan bo'lib qolaman. Bu bir. Agar siz indamay ketsangiz ham hop. Lekin agar siz yuridik tomonlama ustunlik qilib, nibga oshiradigan bo'lsangiz,
men 2 ga 2 tushib qolaman. Shunaqa, mana men haydovchiligi bu narsani ommaga olib chiqmadim. Chunki ko'p haydovchilar har xil taksi parklaridan qarzi bor. Men mana har bittasini o'ziga telefon qilib aytib chiqaman. Baraka topkur. Mana masalan deylik 200 ming qarzing bor. Buni to'lab ket. Mayli, menda ishlama, lekin to'lab ket. Agar ko'pchiligi, mana masalan 100 ta voditelь bo'ladigan bo'lsa, 80 tasi tushunib bo'ldi, yopfatdi. Sharoit qilib beraman, bo'lib to'lab yopar, boshqa qilib, limitini ochib beraman. 20 tasi tushunmayapti, telefonni o'chirgan, jinnini yoqqan, boshqa qilgan, men ogohlantiryapman. Baraka topkur, to'lasang to'lab ket 200 mingni masalan. 200 mingni to'lashdan bosh tortsangiz, mana oddiy misol sizni men MIPga chiqaraman. 350 ming so'm qilib to'lab berasiz. Chunki u yerda meni pochta xizmatim bo'ladi. Undan tashqari xarajatimni qo'shaman. MIP o'zini undiruv xarajati bo'ladi. Undiruv xarajatini o'zi adashmasam bitta aklatdan 3 ta aklatgacha bo'ladi, ularni настроенияsiga. Endi men taxminiy qilib aytdim-da, lekin meni 200 mingimni men boshimni ham ortib o'tirmayman. Firmam bo'yicha shundoq qonuniy MIPga chiqartiraman, to'lab beradi. Lekin u haydovchiga jabr bo'ladi yana ham. Yana shu narsani ham ko'rib chiqyapman. Murojaat qilaman, kelib yopib ket, mayli, menda ishlamadi. Endi yengillik qilib berayotganlarni men o'z ko'zim bilan ko'rdim. Kimda kim Akmal aka parkida qarzga kirgan bo'lsa, yengillik qilib beryaptilar. Kelasizlar, ular sizlarga tushuntiradi. O'sha yengillik bilan osonlikcha o'sha qarzdorliginglarni yopib borasizlar. Bu bor narsa. Lekin bitta tarafi bor. Okey, men bitta narsani o'yladim. Hozirgi paytda nalog sal o'zi strukturasini boshqacha ishlayapti, programmasi boshqacha ishlayapti. Ya'ni siz aytganingizdek, integratsiya qiladigan vaqtlari sal cho'zilib ketyapti. Ommaga shu narsani olib chiqmayapti, majbur bo'lamiz biz olib chiqishga, okey? Shunaqa, mana bunaqa narsada o'zi integratsiyasi qanaqa ishlash kerak bo'lsa, bu o'zi mana 1 yil bo'ldi-yu qo'yilganiga. O'zi aslida qanaqa bo'lish kerak? Siz o'zini o'zi band qildingiz, 1-yanvardan boshlab ishlayapsiz, sistema avtomatim ko'rish kerak. Siz 100 milliondan o'tdingiz-ku, mana hozir masalan soat 11:00 bo'ladigan bo'lsa, 30 ikkinchi zakazingiz уже avtomatim qo'llab ketish kerak. Tushunasizmi? Bizda o'sha narsa hali tashkillashtirilmagan, lekin уже programmaga kiritib yuborilgan. Ish boshlangan, lekin chala joyi bor. O'sha narsani qanaqadir kamchiligi bormi? Haqiqatan kamchiligi borligini bo'yniga olib chiqib soliqchilar, mana shu imенно налоговыйlar xalqqa, ya'ni shofyorlarga o'sha narsani tushuntirib berish kerak. Sababini aytaymi nimagaligini? Chunki o'sha xalq налог to'layapti. To'ppa-to'g'ri. Hozir siz birovdan 10 ming so'm olib qo'ying, qamalib ketishingiz mumkin, sudimiz bo'ladi, sudlanadi, bu jinoyat bu. Bu yerda hozir bundoq qilib turib 400 ming so'm yechilyapti, 300 ming so'm yechilyapti, boshqa bo'lyapti, bu yerda har oy pashti mana o'sha 3-oy, oyi oxirida masalan 1198 raqami bor-ku, hamma yoqda e'lon qilingan. Shunaqa. Soliq bo'yicha nimadir muammolar bormi, boshqa bormi, ishonch raqami 1198 deyapti-da. Tushundingizmi? Avtomatam hamma haydovchilar 1198 o'sha oy oxirida portlab ketyapti. Zvonoklar muammo bo'yicha, lekin u yerda haydovchilarga hansa undan so'ra, bundan so'rani voleybolda otangga bor, onangga bor, yechim beradigani yo'q. Uni videoni ham ko'rdim, siz aytdingiz shu yechimini. Sizlar agar mabodo tushunmasanglar, otmanglar u yoqqa bu yoqqa. Shunaqa. Bor gapni gapiringlar voditellarga degan gapingizni ko'rdim videolaringizda. Bu yerda yana mana bunaqa narsa deyishyapti. O'sha yerda Yandex integratsiyasi noto'g'ri ishlayotganligi uchun deyapti. Sizlarda mana shunaqa narsa bo'lyapti, hali qaytariladi, bir bola deb turib, ani yolg'on gaplar bilan voditellarni ani tinchlantirish. Shunaqa eshitdim. Muammosi bo'lmoqchi-da, masalan. Bu yerda Yandex integratsiyasi emas. Bu yerda налоговыйning integratsiyasi yaxshi ishlamayapti. To'ppa-to'g'ri. Tushunasizmi? Chunki bu yerda налог beryapti-yu Yandexga. Yandex налогga bermayapti-yu. Tushundingizmi? Yandexga qo'yib bersangiz tiyin ham bermaydi u. Shunaqa. Endi men mana shu munosabat bilan shu налоговый, ya'ni soliq va soliqqa tortish anaqasiga murojaat qilib chiqmoqchi edim o'zi. Ya'ni налогga to'g'ri yetishligisi bo'yicha hozirgi paytda o'zingiz ham xabaringiz bor. Misol uchun hozir aytgan gapingiz, yo'l kira misol uchun 100 ming bo'ldi. Voditeldan Yandex taksoparkka o'pishni hisoblaganda bir 20% yechyapti hozirgi paytda. 20% pulini olib tashab qolgan pulga налог solish kerak o'zi aslida. Misol uchun 80 mingga solish kerak. 100 minglik yo'l kira bo'lsa. налогы 100 mingga so'yapti. Bu nohaqli deb bilaman. Yo'q, bu narsani men qo'mitaga borganimda ham gaplashganman. Lekin ular tushunmayapti bu narsani. Mana men bu boru deyapti. Mana oddiy misol, men ham bu narsani ko'targanman. Nimaga desangiz, qarang. Klient 100 ming so'mlik yo'l kira qildi. Shunaqa. 100 ming so'mlik. Diqqat bilan e'tibor bering. O'sha 100 ming so'mdan Yandex o'zini deylik foizini oldi. Lekin olgan foizi uchun налог to'laydimi?
Bir. Taksopark o'zini foizini oldi. O'sha 100 ming so'mdan olgan foiz uchun nalog to'laydimi? Ikkalovi olgan summasi 20 ming so'm bo'lsin. 100 ming so'mdan 20 ming so'm oldida ikkita nalog to'ladi. Bu yerda yana nalog kelyapti-da. Shu 100 ming so'mdan 3-chi nalog kelyapti. Vaholanki nalog o'sha to'langan. Ha, endi ana bizda gap bor-ku, masalan, qo'ydan bir marta teri shilinadi. Shunaqa. Bu yerda shu darajada shil tashalyapti, faqat suyak qolyapti, tushundingizmi? Shunaqa. Bu yerda aslida 100 ming so'mdan Yandex o'zini foizini oldi, Park o'zini foizini oldi. Ular nalogoplatilshik. To'ppa-to'g'ri. Uni olib tashagan holda mana shu 80 ming so'mdan nalogga olsa, u o'rinli, adolatli bo'ladi deb hisoblayman men. Endi shunaqa holatlar ko'p bo'lyapti. Hozirgi paytda mana hozir kommentariyada ham yozishsa kerak. Menimcha yozinglar, o'zingizlar fikringlarni обязательно yozinglar. Biz kutamiz va javob berishga harakat qilamiz. Qo'ldan kelgancha. Xullas, hozir aytishingiz mumkin, sizlar faqat Yandexni olayotgan foizini gapirishinglar mumkin. Bu yerda bizani yoqilg'i ishlatishimiz, ya'ni zapravka qilishimiz, gaz, benzin kunlik quyishimiz bor. Bundan tashqari kunlik rasxoti, mashinani o'zini rasxoti bor, remonti bor. Mana shu pulni ichidan qilyapmiz-ku, mashina yurish uchun deb savol berishingiz mumkin. Chunki har bir voditelь mamlakat ob-havoda kuniga bir marta yoki kunni bir marta mo'ykaga kiradi. Mo'ykani o'zi arzon 25 mingdan 50 minggacha. Mana shu narsani ham men ko'targanman. Men aytaman, baraka topkurlar, borib o'sha qo'mitada gaplashganman-da. Lekin o'sha qo'mitada pastda o'tiradigan operatorlar bor ekan, ichkarida o'tiradigan telefondaga javob berar ekan-da. Ana odam murojaat qilyapti-yu, mana bu narsa bo'yicha operatorlarim javob bera olmayapti deb ichkariga qabul qilish yoki o'shadan tushib kelib javob berish yo'q ekan. Telefonda faqat bajarib tashirkan bo'ldi. Men aytaman, baraka topkur, mana haydovchiga mashina olib bermagansan. To'ppa-to'g'ri. Boshqa qilmagansan. Haydovchini o'zini mashinasi, ko'pchilikda arenda. Yo kredit yo arenda. Kredit arenda bor. Masalan deylik, oddiy mana sizda mashinangiz kredit. Arendada-da mashina. Arendan to'lashingiz kerak, ro'zg'or qilishingiz kerak, bola chaqa boqishingiz kerak. Gap bo'lishi mumkin emas. Mana deylik siz bir oyda 20 million so'm pul topdingiz. 20 million so'm pulingizdan nalog o'zi oldi o'zinikini, Yandex oldi o'zinikini, Taksopark o'zinikini oldi. Qoldi sizda deylik 16 million. 15 million da 16 million atrofida. 16 million qoldi. 16 milliondan kuniga 100 ming so'mdan zapravka qilasiz. Shunaqa. 3 million ketdi. Bu minimalni aytilayotgan gap. Minimalni, prosta men minimalni aytaman endi. Eng kamini olib 3 million ketdi. 13 million qoldi. Siz bu ishni ishlashingiz uchun siz uyga kirib obed qilmaysiz. Ertalab uyda soldatskiy zavtrak qilasizda, chiqib ketib ko'chada arzonroq joydan ovqat uyga olib kiray deysizda, kechasi yana uyga kirib ovqatlanasiz. Endi mamlaqa havo bo'lganda mashinani tozaligiga qarash kerak, boshqa qilish kerak. Mayli, mo'yka qildirmaysiz, 100 ming so'mga kirib sam mo'yka qilasiz. Kuniga mashinangiz toza turish kerak. Sam mo'ykangizga 25 ming so'm ketdi. Mayli, qidirib yurib, arzongina 25 ming so'mlik pirojkaga qorinni to'yg'izay dedingiz. O'sha bu ham masalan 100 ming-da. Shunaqa. Kuniga rasxotingiz 100 mingga aylanadigan bo'lsa, yana bir oyda 3 millioningiz ketdi. 10 million qoldimi? 10 million so'mdan mashinangiz arendasi nech pul? Shu arenda hammada har xil 300 dollar bo'ladi, kimdadir 250 dollar bo'ladi. O'rta hisobda bir 300 dollar qilib aytsangiz ham, masalan, hozirgi paytda bir 4 million 300 dollarga yo'q. Yo'q, o'rta hisobda deb aytayapman-da. 500 dollar. Endi kattaroq mashinalarda 500, kichkinaroq mashinalarda misol uchun 300 dollardan boshlanadi, 500 dollargacha boradi. 5 million arendani olib tashing. 5 million so'm qoldi. Bu 5 million so'mingiz bolalaringizni o'qishiga, kunlik xarajatlar. Kunlik xarajatingizga, kasha pampersingizga, tushunasizmi? Hech narsa qolmaydi. Ketganda qo'lingizga qoladigan bo'lsa 500 ming so'm, 1 million so'm qoladi, u ham qolsa. Lekin o'sha qolganini siz yig'ishingiz kerak, nimaga bilasizmi? Ertaga mashinangizga ballonni qo'yish kerak. Hozir 4 ta ballon qo'yaman desangiz mashinangizga 300 dollar deydi. To'g'ri. Uni ham siz yoningizdan qo'ya olmayapsiz, naqd borib sotib ola olmayapsiz. Qidiryapsiz, qayerda variant bor ekan deb. Sal bunda bo'lib to'lashga boshqa qilib bersa deb turib to'lab ko'ryapsiz, tushunasizmi? Bu men bu narsa bilan nima demoqchiman? Bu narsani ko'targanman, gapirganman. Umumiy dohodni masalan olish kerak, gap bo'lishi mumkin emas. Lekin o'shani asosida rasxotlarini chiqarib tashlash kerak. O'sha mana shu video bo'yicha iloji boricha maksimal iltimos qilib qolardi. Maksimal videoni tarqatishinglarni, maksimal kommentariy qoldirishinglarni, maksimal like bosishinglarni.
Chunki yuqori turuvchi tashkilotlarga bu yetib borsa, biz xursand bo'lardik. Bu bizani, ya'ni bizga tegishli bo'lgan narsa emas. Bu hammamizga, ya'ni shopirlarga tegishli bo'lgan narsa. Biz bu narsani ko'tarib chiqamiz. Ya'ni bu hammalarning manfaatinglar. Demak, sizlar qo'llab-quvvatlashinglar kerak, like bosishinglar kerak, podelиться qilishinglar kerak. Hamda okamni kanallariga, mana mana shu ko'rib turgan kanallarga podpisatsiya tugmasini bosib qo'ysanglar, bundan ham yaxshiroq videolar chiqaramiz, xudo xolasa. Xudo xolasa, bu kanal ochganman, nima maqsadda desa, haydovchilarning orasida haydovchi bo'lib ko'tarilganman. Shu darajaga haydovchilarga rahmat deyman, obunachilarimga rahmat deyman. Hammasi obunachilarim, haydovchilarimning orqasidan. Endi men bu kanalni maqsad qilib ochdim, nima? Bu yerda noqonuniy narsa bo'lmaydi. Alg'ov-dalg'ov bo'lmaydi. Qonun doirasida. Haqqoniy qonun doirasida haydovchilarning dardi, muammosi bo'ladi. O'sha narsa qaysi tashkilotga tegishli bo'lsa, o'sha narsani qonun doirasida olib chiqib, ko'rib chiqishligini iltimos qilamiz. Xudo xolasa, qanaqa savol-javoblar bo'lsa bemalol, misolcha opsiyaniyada o'zlarining parklarini, nomerlarini qoldiringlar, parklarga telefon qilsanglar bo'ladi, podключение qilsanglar bo'ladi. Har bir muammolarni qo'ldan kelgancha yordam berishga harakat qilamiz, hal qilishga harakat qilamiz. Endi aka-ukalar, opa-singillar, biz harakatdamiz, bitta o'zimiz nimagadir erishishimiz uchun sizlar ham yordam berishinglar kerak deb bilaman. Chunki faqat biz o'zimiz qolib ketsa, bu yerda o'ziga hech narsa demaydi, bular va deydi, bo'ldi, o'tib ketadi degan gap bo'lish kerak emas. Qanaqaga taqqoslanadi bu, bilasizmi? Gapingizni bo'ldim. Hozir sizni mana bundoq qilib bitta barmoq bilan ursam, hech balon chust qilmaysiz. Lekin 5 panja bilan solsa, xuddi shunaqa. Chust beradi. O'shaning uchun aka-ukalar, opa-singillar, iloji boricha maksimal sizlar bizani poddержка qilsanglar, biz to'xtamaymiz. Bizni to'xtashimizni xohlasanglar, poddержка qilmasanglar bo'ladi. Lekin o'sishimiz uchun sizlar ham qo'llab-quvvatlashinglar kerak. Muammolarni joy-joyida bartaraf qilishimiz uchun faqat qo'llab-quvvatlash kerak, kanalga obuna bo'lib qo'yish kerak. Biz bundan hech qanaqa manfaat ko'rmaymiz, asosiyini aytib o'tay. Bular bloger o'zi mana shu manfaat mashindan ko'radi, u bu deydi. Manfaat ko'radigan joyimiz ham mana shu kanalning rivoji uchun, mana shu qilayotgan ishlarimizni rivoji uchun ishlatamiz, o'zimizga emas. Bu bor gap. Haqiqat, to'g'rimi aka? Haqiqat. 100% haqiqat. Aka-ukalar iloji boricha aytganimdek, like, komment hamda podelиться. Joninglar sog' bo'lsin. Sizlar bilan taksi polvon bo'ldi hamda okamiz Akmal aka taksi nomer 001.